Assalomu alaykum hurmatli chorva ishqibozlar. Bir ikki kun yemlarimiz haqida video tashlay olmadim. Makka selosimiz, birga bir donli Yamani selosi. Chorva tuzlari. Kelaverasizlar, hammasi yangi partiya, kecha tushirilgan. Mana Sulton shulxamiz, bu ham yangi partiya, kecha tushgan. Sifati a'lo darajada, ichida butun chigitlari bor mana. Bug'doylarimiz mana. Mana sifati a'lo darajada, donli urug'lik bug'doylarimiz. Kelaverasizlar. Va tangacha kunjalarimiz. Sulton shulxasi.